Trading bozor sirlarini bilishni xohlaysizmi? Eng zo'r treyderlar ishlatadigan Wall Street strategiyasi endi O'zbekistonda. Aynan mana shu boks ichida market manipulyatsiyasi, bozor strukturasi, bank manipulyatsiyasi va eng muhimi, o'z strategiyangizni yaratishingiz uchun kerakli bo'lgan hamma bilimlar bor. Va bu bilimlar hech qayerda alohida sotilmaydi va boshqa kurslarda ham yo'q. Bu bilimlarni faqatgina MyFix laptop boxini ichidan topasiz. Bu laptop box oddiy quti hisoblanmaydi. Bu qutini ichidan maxsus noutbuk chiqadi. Noutbukdan tashqari 72 soatda treyder kitobi, grafiklari texnik tahlil kitobi, 25 ta video darslik, har hafta 3 marta treyderlar tomonidan olib boradigan jonli darsliklar va bu jonli darsda uyga vazifa xizmati va uyga vazifalarni tekshirish xizmati, bundan tashqari kun davomida savollaringizga javob olishingiz uchun treyder kurator xizmati, ya'ni support xizmati ham qo'shib beriladi. Bundan tashqari kurs jarayonini o'zida daromad qilishni xohlaydigan insonlar uchun ham maxsus signal kanallarimiz ham qo'shib beriladi. Bu signal kanallar orqali har kuni daromad qilib, bemalol pulingizni yechib olishingiz mumkin. MyFix laptop boxini xarid qilish uchun pastdagi подробный tugmasini bosib, ma'lumotlaringizni qoldiring. Shundan so'ng biz siz bilan bog'lanamiz.